Hammaga salom va bugun siz Baby Monster a'zosi Rami haqida batafsil ma'lumotlarni bilib olasiz va video davomida quyidagi savollarga javob berib o'taman. Rami hozir nima sababdan faoliyatdan to'xtadi? Yil davomida Rami haqida nima bo'ldi? Rami guruhga yana qaytadimi? Shu savollarga hozir videoda javob berib o'taman. 2025-yil 9-mayda Voyager Entertainment rasmiy bayonot orqali Rami tibbiy sabablarga ko'ra Baby Monster faoliyatidan vaqtincha to'xtashini e'lon qildi. U uzoq vaqt davomida sog'lig'i bilan bog'liq muammolarga qarshi davolanishda bo'lgan va shifokorlar uning to'liq dam olishi lozimligini aytishgan. Rami 2025-yil aprel oyida boshlanadigan Baby Monster Hello Monsters jahondagi turnirida qatnashdi, lekin 17-maydan boshlab Singapurda bo'lib o'tgan konsertdan so'ng sog'lig'i tufayli butun Osiyo ligini tashlab ketdi. 2025-yil davomida ular yangi musiqiy materiallar chiqardi, hatto singli va Wake Up mini albumi, lekin u yerda Rami yo'q edi. Voyager Entertainment Ramini 2026-yil boshida qaytadi degan edi, lekin hali Ramidan darak yo'q.